Assalomu alaykum, hurmatli qarindoshlar. Bugun sizlarga 2018-yil sentabrda Taklamakan Uyg'ur nashriyoti tarafidan nashr qilingan professor doktor Abdul Ahad Andijonning chat allarda jadidchilikda mustaqillikcha Turkiston uchun kurashlar nomli yozgan kitobini tanishtirmoqchimiz. Turkchadan uyg'urchalashtirguvchi A. Abdulhaq Bo'ron tarjimasi. Bu kitob ikki qismga bo'lingan bo'lib, birinchi qismda Turkiston harakatining kelish manbalari va Turkiston harakatining nazariya manbalari so'zlangan. Ikkinchi qismda ikkinchi dunyo urushigacha bo'lgan musofirlik ichida o'tgan yillar va turkistonliklarning Yevropada olib borgan faoliyatlari va mustamlaka millatlar birlik sepi qatorliq nazariyaviy asoslar so'zlangan. Yana sharq allardagi faoliyatlar, urush ishidagi faoliyatlar so'zlangan. Professor doktor Ahad Andijon apandining bu kitobi bugungi kelgucha bo'lgan milliy mustaqillik yoki milliy erkinlik harakatlarimizga o'rtoq ideviy manba yoki harakat ulgusi bo'lib kelayotgan nurg'un tushuncha yoki hodisalar ustida intayin tafsiliy ma'lumotlarni bermoqda. Garchi avtor bu kitobida Sharqiy Turkistonning yaqinqi zaman tarixiga munosabatli bayonlar ustida to'xtalishni Sharqiy Turkistonlik avtorlarning yozgan kitoblariga havola qilib chatnab o'tib ketganda qilsimi, bu asarni astoydilik bilan o'qib chiqqanimizda yanada nurg'un ko'zqarash va harakat usullarimizning aslida O'rta Osiyodagi qarindoshlarimizning yaqinqi zaman milliy mustaqillik kurash tarixi bo'libmi, bugungi kunda chet ellarda qana tayyorlayotgan milliy mustaqillik harakatlarimizga aloqador ideya yoki harakat usullari bilan bevosita tumurdosh nurg'un taraflar hatto o'z beti ko'chirib kelingan ekanligini ochiq ko'rib olalaymiz. Har bir vatanparvarimizga nisbatan olganda bu kitob bugungacha qanot yoydirilgan harakatlarimizni baholashda va kelgusidagi faoliyatlarimizning yo'lini tanlashda salbiy yoki ijobiy jihatlarda muhim foydalanish materiallaridan biri bo'lishi mumkin. Bu kitob mazmunidan qaraganda bo'libmi, O'rta Osiyo tavasidagi xalqlar uchun ilib aytganda samimiylik bilan vatan ozodlik uchun deb chat eldagi har qanday bir davlatda har qanday shaklda kurash qilishning vatan harakatini ilgari surishda qanchalik amaliy roli bo'lishini astoydilik bilan o'ylanishga to'g'ri keldi. Char Rossiya ayni vaqtida Turkistonni mustamlik holiga keltirib olgan edi. Keyin yana Sovet Ittifoqi turk qavmlaridan millat yasab chiqib, Turkiston degan bu ufqimni tarixdan siqib chiqarayotgandi. Turkistonlik jadidchilar bilan bosmachilar buning qarshilik ko'rsatgan bo'lsa-mu, tarixdan buyon o'tirg'i chiqqan eng vahshiy ideologiyalarning biri hisoblanadigan kommunizm oldida muvaffaqiyatga erishishning qilchimi fursatlarga ega emas edi. Natijada yangilib chet davlatlarga tarqalib ketishga majbur bo'ldi. Shunda qilib ularning faqat birli g'oyalari qolgandi. Chet davlatlarda yurib, mustaqil Turkiston qurib chiqish uchun qanot yoydirilgan kurashini izchil davomlashtirish. Afsuski, ular bundan ulug'vor bir g'oya uchun atlangan yo'lida intayin zo'r badallarni to'laydiganliklaridan qilchi xabar yo'q edi. Ular bundan bir taqdirga qoldiganligini fojialik amaliy tajribalar orqali bilgan edi. Ular to'lashga to'g'ri kelgan bu og'ir badal dunyo kuch tanqoligini belgilaydigan kuchlik davlatlar o'ynaydigan shaxmat taxtalarida pishki bo'lib berish ekandoq. Amu daryosining vodiylarida, Pamir tog'lar etaklarida nemis va o'rus oldinliq saflarida o'lib tugdi. Turuvatgan allarda siyosiy besinlarga duch kelib turdi. Boshqalarning jinoyatlari uchun gunohkor sudida jazoga tortildi. Ba'zida turmalarga qamaldi va ba'zida surgun qilindi. Ularning ko'p qismi Sovet Ittifoqining yemirilishini, Turkiston tuproqlarida yangi Turkiy jumhuriyatlarini tug'ilishini ko'rolmay, bu dunyo bilan xo'shlashdi. Shunga qaramay, 20 asr tamomlanmay turib, ularning g'oyalari amalga oshgan. Vatani qaytadan dunyo sahnasida ko'rilgan edi. Qo'lingizdagi bu kitob o'zining so'zilgan jafo mashaqqatlari bilan to'lgan bu kurashni hamma tarafdan tasvirlab sizga sunmoqda. Doktor Ahad Andijon ayni vaqtdagi asl qo'lyozma hujjatlari bilan har turdagi manbalarga asoslangan bu umumiyuzlik tarixiy bayonini bugungacha sir bo'lib kelayotgan chat allarda Turkiston uchun qanot yoydirilgan kurashlar jarayonini betaraf muomala qilishdagi mutaxassislarcha alohidligiga tayanib tarixning baholashiga sunish bilan birga yana intayin muhim bo'lgan yana bir masalani o'tirib qo'yib o'tadi. Doktor Ahad Andijonning qarshida bugungi kunda oldimizda turgan eng muhim masala Rossiya Federatsiyasi bilan Xitoy Xalq Jumhuriyati o'rtasida qisilib qolgan O'rta Osiyo Turkiy Jumhuriyatlarining kelgusi taqdirining qandoq bo'lganligi masalasidir. Ular har biri o'z oldiga harakat qilib yurib, qo'shnisi bo'lgan cho'ng davlatlarning ara qo'ylisi bo'lishdek fojialik holatini davomlashtirish kerakmi yoki siyosiy va iqtisodiy kuchlarni bir nuqtaga yig'ib, ta'sir ko'rsatadigan qudratli Turkiston Jumhuriyatlar ittifoqiga o'yishtirish kerakmi? Asrning burilish nuqtasida o'tirg'i chiqqan bu masala yolg'iz Turkiston jo'g'rafiyasida yashayotganlarning emas, balki barliq turk dunyo allarini alohida qiziqtirgan masaladir. Bu masala o'z vaqtida yana insoniyat madaniyati barliq kelgandan beri mavjud bo'lib kelayotgan Turkiston ufqimining taqdiriga muzich munosabatlik bir masaladir.
Tarixning bu muhim masalaga beradigan javobini chat davlatlarda Turkiston uchun qanot yedirilgan kurashlarni izchil davomlashtirish yoki davom qildirolmasligimiz belgilaydi. Hurmatli qarindoshlar, kanalimizga a'zo bo'lib, texnik ko'p kishilarning foydalanish uchun hambaharlashni unutmag'aysizlar va tanishtirishni xohlagan kitoblarni ostiga inkas shaklida qoldirib qo'ygaysizlar. Rahmat. Taklif etgan kitobxonasi.